Assalomu alaykum aziz obunachilar. 41-turimiz gilamli prizlari $10,000 mana oxirlarini olib ketgani olamiz keldi. Assalomu alaykum xola. Siz emisiz? Rahmat alaykum. Assalom. Qayerdan keldingiz? O'rmonbekdan, Baliqchidan. Baliqchidan, Andijon. Kim o'ynagandi o'yinni? O'g'lim. Bar telefon qilgandi. Sizga birinchilardan bo'lib. Nima dedi telefon qilib? Telefon qilib, xursandchilik narsa bor deydi, dod deb yig'ladimda, keyin bola. Mayli, xursandchilik. Xursandchilikka yig'ladim. Xudo berdi. Aytganingiz. Rahmat, hammalaringga rahmat. Ishlaringni omadini bersin. Serxardar bo'linglar. Bundan buyoqqa el yurtlarni xursand qilib yuravringlar bolam. Rahmat sizga. Rahmat bolam. Mana aziz obunachilar, 41-turimiz gilamli prizi $10,000 olamiz qo'llarga topshiryapman. Yaxshi kunlarga ishlating. Rahmat. Hech qachon tugamas. Rahmat. Bir musofirlarga duo qilib berasizmi? Alloh amin. Tanjonlaring sog' bo'lsin, umrlaring uzoq bo'lsin, rizqlaring ulug' bo'lsin. Hammalaring qo'shqanlaring bilan qo'shaqaringlar, ota-onalaringning baxtiga sog' salomat bo'linglar. Shu ishlaring bardavom bo'lsin Xudoya. Butun dunyoda el yurt mahalla ko'ylarda xursand qilib yuravringlar Xudoya Parvardigor, barakasini bersin. Yuzlarga kiringlar Xudoya Parvardigor, hojilarga boringlar Xudoya. Hammani xursand qilyapsizlar, hojilarga boryapti. El yurt mahalla ko'y rahmat aytyapti. Meni ham ulim hojiga borasiz ona deb ketuvdi, ishlab kelsam deb. Xudoyim bu yoqdan g'oyibidan berib qo'ydi. Rahmat hammalaringga, salomat yuringlar, yuzga kiringlar, ishlaring bardavom bo'lsin bolam. Yaxshi yetib olasiz. Rahmat. O'rgilib keting, o'rgilib keting. Opa, kimni bo'lasiz siz? Kelinlar bo'laman. Akamizni bolalari bo'lasiz. Bari eshitib xursandchilik bor. Telefon qiluvda shu 10:30-11larida rosa xursand bo'lib, qizimiz ikkalamiz edik. Suyunganimizdan yig'lab, onamga telefon qildik. Rahmat sizlarga. Rahmat. Omadlaringni bersin. Aytganingiz kelsin, xursandchilikka opa. Allohim berdi. Yaxshi kunlarga ishlaysiz. Rahmat. Xudo xolasa, birga boringlar. Shu hojiga pul tovuldi bolam. Rahmat. Yaxshi kunlar. Xo'p, yaxshi yetib olinglar. Yuzga kiringlar, rahmat bolam. Xo'p. Omadlaringizni bersin. Xo'p, yaxshi yetib olinglar. 42-turimiz gilamli priza Xiaomi avtomobilimizni akamiz yutib oldi. Mana mashinani olish istamadi, pulni olish istadi. Mana kelishdi. Assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum. Siz emisizlar? Sog'lik yaxshimi? Kelib oldingizmi aka? Rahmat, keldik. Qayerdan keldingiz aka? Xorazmdan keldik, Hazarasdan. Kim o'ynagandi buni? Tog'amiz o'ynagan edilar shunga. Tog'amiz endi siz telefon qilgandi. Ha, shu o'zlari ham xursand bo'lib, nima dedi? Yaqinda to'y qilishsa kerak edi. Mana Xudoyim berdi aka. O'g'illarni uylantirmoqchi edilar. Shunga Xudo berdi-da, masalan, haqqoniy ekan, hammasi rost ekan. Hammasi Xudo berdi-da. Rahmat aka. Mana aziz obunachilar, 42-turimiz gilamli prizi Xiaomi avtomobilimizni pulini akamizga topshiryapman. Yaxshi kunlarga ishlatinglar aka. Rahmat aka. Hech qachon tugamasin aka. Rahmat, sizlarning ham ishlaringizga rivoj. Aytganingiz kelsin, bir musofirlarga tilaklaringiz bo'lsa. Shu hamma shu musofirda yurgan yurtdoshlarimizga masalan ishlariga omad tilab qolamiz. Masalan, mana bu haqqoniy ekan, masalan, ishonmaganlarga, masalan, negativchilarga bir sinab ko'rish kerak baribir. To'g'ri. Hammasi haqqoniy ekan. Rahmat. Endi nima deymiz, hozir hayajondamiz, masalan, hozir buncha nimani ko'rgandan keyin birinchi marta qo'limizga ushashimiz. Hozir hayajondamiz, shunga hammasi zo'r aka, ishlaringizga rivoj. Rahmat aka. Sog' bo'ling. Keyingi safar boraman o'zim Xorazmga. Xudo xohlasa borsangiz bir bordim ditma qiling. Xudo xohlasa mehmon qilamiz inshaalloh, Xudo xohlasa. Aka, siz kimni bo'lasiz? Men ular jiyani bo'laman, tog'amiz. Bari eshitgandirsiz, xursandchilik bo'ldim aka. Ha, shu ishlaringizga omad bersin Xudo. O'ynab ko'rdilar, omadlar keldi tog'amni. Xudo xohlasa to'y qiladilar endi. Xudo xohlasa to'yda o'ynaymiz endi. Xudo xohlasa to'yga boringlar. Xudo xohlasa. Taklif qilamiz, Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Siz biror narsa degan tog'angizga, yoki kim bo'lasiz? jiyani. Jiyani bo'lasiz? Endi kelaversin endi akamiz. Keladi? Ha, tez keladilar, yozda keladilar. Xudo xohlasa. To'yga endi inshaalloh. Xudo xohlasa to'yga kutamiz aka sizlarni ham. Sizlarga ham rahmat. Sog' bo'linglar, yaxshi kunlarga ishlatinglar. Doim shunday inoq bo'lib yuraveringlar. Tog'a jiyanlar aka. Omadingiz bersin. Sizga rahmat. Sog' salomat bo'linglar, yaxshi kunlarni ko'rishaylik. 44-turimiz gilamli briza Bestun B70 avtomobilida mana olgani opalarimiz akalarimiz keldi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum xola. Siz emisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Yaxshi kelib oldingizmi? Rahmat. Qayerdan keldingiz? Ulug'nor tumanida. Ulug'nor. Kim o'ynagandi uni? Xo'jayinim. Bar telefon qilgandir aka. Telefon qildi, kechqurun telefon qilib mashina yutib oldim dedi, ishonmadik. Keyin YouTube'ga kirish dedi, kirsak, o'sha Abdurasul gaplashayotganda keyin ishondik, xursand bo'ldik. Mana keldik olgan. O'z nomimizga yetadi. Ha, men nomimizga yetadi. Mana aziz obunachilar, Bestun B70 avtomobilimiz mana opamiz qo'llarga topshiryapmiz. Yaxshi kunlarga.
doim tagidan shamol o'tib tursin. Ilohim aytganingiz kelsin, tanjoninglar sog' bo'lsin. Abdurasulga ham ishlariga omad tilayman. Shu Abdurasul bor ekan, ko'pchilik uyli, joyli, mashinali bo'lib yuribdi. Musofirdagilarga ham doim omad tilayman. Hammaga shunaqa mashinalar, pullar, uylar yutishiga tilakdoshman. Rahmat, sizga ham rahmat. Aka, siz kim bo'lasiz? Men jiyani bo'laman. Bari aytgan. Birinchilardan bo'lib menga telefon qildi. Shunaqa suyunch olishdi. Bu katta prizlardan ikkinchisi. Va bu birinchi o'yinida 30 ming dollar yutgan. Endi Beston mashinasini olib ketyapsiz ikkinchi. Chempion ekansizlar. O'tgan yili 60-turda yutdi 30 ming dollarda. Endi bu nasib qildi. Xudo xolasa obunachilarga xafa bo'lmasdan yutkazayotganlar, chiroyli niyat qilib yana o'ynashsa, xudo xolasa bundan ham kuchli mashinalarda katta prizlar yutishini tilakdoshimiz, xudo xolasa. Yaxshi niyat qilsa, mana niyatlariga yetishadi hammasi. Yana ko'rishni nasib qilsin. Yo'q, rahmat. Siz kim bo'lasiz? O'g'li bo'laman aka. Sizga shekillashmoqchi. Xudo xolasa aka. Sizlar telefon qilgandim dedingiz. Ha, dadam telefon qilib aytganda shamadiga ham aytganda. Bizga nasib qilgan ekan, mana sizlar bor ekansizlar. Dadam o'ynab shu mashinani yutdi. Endi nima endi qolgan obunachilarga ham nasib qilsin, o'ynashsin. Inshaalloh hammasiga nasib qilsin. Rahmat aka. Sizlarga ham rahmat. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Doim shunday xursand bo'lib yuraveringlar. Endi shu kalit o'g'limga beraman, shu minadi endi mashinani. Ana qulluq bo'lsin. Mana mashinali bo'ldingiz. Bo'p, sizlarga ham rahmat. Hozir boramiz. Notarius qilamiz. Ketaveramiz. 45-turimiz Glavniy prizlaridan 30 ming dollarni mana olgani akamiz keldi. Assalomu alaykum aka. Sizimsiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kelib oldinglarmi? Sizimsizlar? O'zi yaxshimi? Qayerdan keldingiz aka? Biz Qo'qondan, O'zbekiston tumanidan keldik. Akamiz o'ynashuvdi. YouTube topib ketgan kelyapmiz-da. Telefon qilgandi. Ha? Telefon qilgandi. Ha, bizga telefon qilishdi. Shunaqa kelib borib akamlarga uchrashasizlar. YouTube topib ketasizlar. Shu bayram. Ash kuni telefon qilgandi, va yutib oldim. Ha, yutib oldim, telefon qilishdi. Xursandchilik bo'ldi. Xursandchilik bo'ldi, bayram qildik. Xudo rozi bo'lsin sizlardan ham. Endi kelov qaytaver demadingizmi? Yo'q, to'lmadimi? Endi shunday dokumentlar ishlarni tinchitib kelishadi endi, xursandmiz. Xudo xolasa sizlarga ham omad, hammaga chiqaversin. Rahmat sizga. Mana aziz obunachilar, 45-turimiz Glavniy prizlaridan 30 ming dollarda akamiz ukalari keldi, qo'llariga topshiryapman. Yaxshi kunlarga ishlating. Hech qachon tugamasin aka. Ilohim aytganingizga sizlarga ham omad. Bunda qo'yinglar ko'p, buni qilaveringlar. Bir musofirlarga tilaylaringiz bo'lsa. Hammalar o'ynanglar. Mana yutuq halol ekan, mana yutuqni oldik, olib ketyapmiz. Xudo xolasa yaxshi kunlarga ishlating. Xudo xolasa aka. Sog' bo'lsinlar. Polvon, siz kim bo'lasiz? Men o'g'illari bo'laman, katta o'g'illar. Telefon qilgandimi? Ha, qilishdilar. Birinchi o'zimga qilishdi. Nima dedi? Shunaqa pul yutib oldik, deyishdi. Shunaqa o'yindan. Endi kelavering, to'y qilamiz demadingizmi? Endi o'smaraman deyishdilar. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Endi mashinaga ham, to'yga ham yetadi. Ilohim xolasa. Siz kim bo'lasiz, polvon? Men o'g'illari bo'laman. Kichkinasiz. Ha? Endi kelaversin endi shep ayting. Ha, endi dokumentlarni to'g'rilab kelishadi-da. Xudo xolasa. Sizlarga ham omad. Yaxshi kunlarda yana ko'rish nasib qilsin. Aytganingiz kelsin. Sizga ham omad aka, ishlar hech qachon tugamasin bu o'yinlar. O'sha musofirdaglar o'ynaversin, yutaversin. Biz topshirib charchamaylik. Ilohim, charchamaylar. Aytgansiz. Aka, sog' bo'linglar. Yaxshi kunlarga ishlatinglar. Yaxshi kunlarda ko'rish nasib qilsin. Omad tilaylik. 46-turimiz Glavniy prizi 10 ming dollar mana olgani xolamiz bilan akamiz keldi. Assalomu alaykum tog'a. Assalomu alaykum. Yaxshi kelib oldinglarmi? Tuzimsizlar? Qayerdan keldingiz? Biz Samarqand Urgut tumanidan keldik. Kim o'ynagan o'yinimizni xola? O'yinda o'g'lim Mehrojjon o'ynagan. Telefon qilgandir, birinchilardan bo'ladi. Ha, telefon qildilar. Ancha hammamiz dimog'imiz choq bo'ldi. Ishonarli o'yin ekan. Mana shunday musofirda yurgan yigitlarimiz, o'g'illarimiz hammaga nasib. Bundan baqib yanagisini yana ko'rsin, hammaga bersin. Sizlar ham mana shular orqasidan Xudoya sog' salomat yuringizlar. Sizlarga ham kattadan katta rahmat. Sizga ham rahmat. Mana aziz obunachilar, 46-turimiz Glavniy prizi 10 ming dollarda xolamiz qo'liga topshiryapman. Yaxshi kunlarga ishlatinglar. Tugamasin hech qachon. Rahmat. Tog'a, bari akam telefon qilgandir shuni. Aha, shunday telefon qildi. Qanchalik bo'ldimi? Xudoga shukr, yaxshi. Aytganingiz kelsin. Sizlar ham salomat bo'linglar. Bir musofirlarga tilaylaringiz bo'lsa. Musofirga tilaklarimiz mana shunday o'yinlarga o'ynab tursin, ishqab. Xudo bersa, bayog'i bo'laverar ekan. Salomat bo'linglar sizlar ham, sog' salomat. Yaxshi kunlar. Siz kim bo'lasiz? Ukasi bo'laman, kichkina ukasi. Eshitgandirsiz, Ha, eshitganmiz. Bultir bizlar ham ko'p o'ynagandik. Shu Kazanda, Mangitobodlik bolalar juda ham ko'p o'ynaydi. Hammasiga omad tilayman.
Yana bir bor. Sizga ham Rahmat rahmat. sizga. Yaxshi kunlarga ishlatinglar. Yaxshi kunlarni yana ko'rish nasib qilsin Xudo xolasa. Shunday kerak. Keyin safar o'zim boray. Xudo xolasa katta prizga ta'lim. Salomat Mashhurlar bilan bor. Ha, 46-turimiz gilamli prizlardan 10 ming dollarni mana yana tog'amiz keldi. Assalomu alaykum tog'a. Sizmisiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi kelib oldinglarmi? Qiylanmasdan. Qayerdan keldingiz tog'a? Surxondaryo oblast Karqora rayon Takaydi mahallasi. Kim o'ynagandi o'yinimizni? O'g'lim Ahmad Xurramov. Akamiz bar telefon qilgandi birinchilardan kechpayt. Ha, shunday. Nima dedi telefon qilib? Dada YouTube chiqdi menga dedi. Xursandchilik bo'ldi. Xursandchilik bo'ldi, juda ham bo'ldi. Rahmat sizga. Mana aziz obunachilar, 46-turimiz gilamli prizlardan 10 ming dollarda tog'amizni qo'llariga topshiryapmiz. Yaxshi kunlarga ishlating, hech qachon tugamasin. Mayli. Bir musofirlarga tilaklaringiz bo'lsa. Mayli. Sizlar ishlaringizda rivoj, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sherim aytaymi? Siz ayting. Beshak bo'ling, bu dunyo barcha yildan o'tadi. Ishonmagin molingga bir kun qo'ldan ketadi. Ota, ona, qarindosh qayoqqa ketdi fikr qil. 4 oyoqli chibin ot bir kun senga keladi. Dunyo uchun g'am yema, haqdan o'zgani yema. Kishi molini yema, sirat o'zira tutadi. Aqli ayol qarindosh, hech kim bo'lmaydi yo'ldosh. Mardona bo'l g'arib bosh, umring yildi o'tadi. Rahmat sizga, aytganingiz kelsin. Yaxshi kunlarda yana ko'rish nasib qilsin. Aka, assalomu alaykum. Kimi bo'lasiz siz? Uni bo'laman. Akasi. Ha, aka, ukangiz bo'ladi. Bari telefon qilgandir aka. Telefon qildi. Xursandchilik bo'ldi. Yaxshi kunlarga ishlatinglar aka. Yana o'zim boraman keyin safar Xudo xolasa. Nasib inshaalloh. Aka, siz kim bo'lasiz? Assalomu alaykum. Men shofyorman. Bari aytgandir akamiz. Bular Toshkentga kelib bildim men ham to'g'risi. Bular aytdi, ishimiz bor, surishni qaytamiz dedi. Men aytdim, aytinglar, ishni qismay. Uni solib qaytamiz deb. Sen yuraver ki aytamiz. Toshkentga kirgandan keyin aytyapti. Shunday pul yutibmiz. 10 ming dollar dedi. Xursandchiligimizga sherik bo'ldik. Xursandchilikka sherik bo'ldik, tamom. Rahmat aka. Sizga ham omadingiz bersin. Sog' bo'ling. Kam bo'lmaysizlar. Rahmat. Haqiqat o'yin ekan. Mana o'g'lim bizni xursand qildi. O'zi xursand bo'ldi. Rahmat. O'zingiz ehtiyot qiling. Yaxshi kunlar ko'rishaylik. Omadinglar